Assalomu alaykum qadrli kanalimiz a'zolari. Bugun 3-mart. Mana ko'rib turganingizdek bizga yana yangi tovarlar keldi. Hozir hammasini birma-bir ochib chiqamiz. Demak, birinchi mana bunaqa kichkina paketdan boshlaymiz. Hozir bunda nima borligini ko'ramiz. Naklekalar bilan qo'shib beribdi. Hozir nima narsa ekan, hozir ko'ramiz. Juda ham ehtiyotkorlik bilan upakovka qilingan ekan. Demak, bu mana bunaqa avtomobil uchun galogen chiroqlari. Adashmasam, bu chiroqlarimiz oq chiroqlar. Tumanda yaxshi foyda beradi. Yana buni ishlab ko'rgandan keyin anig'ini bilamiz. Demak, keyingi tovarimizni ochib ko'ramiz. Bu mana bunaqa ajoyib ko'ylak ekan. Mana ko'rib turibsizlar. Ko'ylagimiz gullik ko'ylak. Men buni ochib o'tirmadim. Lekin hozir ko'ramiz. Materialni qanaqaligini bilish uchun ochib ko'ramiz. Mana ko'rib turibsizlar, material yaxshi material. Yaxshi ekan. Bor, demak, keyingi tovarimizni ochib ko'ramiz. Demak, bu mana bunaqa svetnoy mana bunaqa ajoyib svetnoy ochkilarimiz. Bu ochkilarimizni mana bunaqa upravleniy pulti bor. Hozir bunga ikkita batareyka tushadi. Mana batareykamizni o'rnatdik va mana bu ochkimizni hozir ishlatib ko'ramiz. Bu hozir unchalik ko'rinmayapti. Hozir mana svetlarni o'chirib ko'ramiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Qorong'ida juda ham ajoyib ko'rinadigan ochkilar. Buni bir nechta funksiyasi bor, rejimi bor, funksiyasi emas u. Hozir mana ko'rasizlar, bu yonib turgandagi holati, mana bunaqa holati ham bor. Va mana bunaqa rejimi ham bor. Juda ajoyib ochki, juda zo'r ochki, ayniqsa qorong'ida juda zo'r ko'rinadi. Yaxshi holatda keldi. Yaxshi upakovka qilingan, ziyon yetmagan. Yaxshi holatda yetib keldi. Demak, biz keyingi tovarimizni ochishni davom ettiramiz. Hozir bu nima ekan? Hozir ko'ramiz. Bu mana bunaqa uxlash uchun mo'ljallangan, uxlashdan oldin ko'zga taqib yotish uchun mo'ljallangan niqob. Yaxshi narsa, qiziq narsa ekan, qoyil. Demak, keyingi paketimizni ochamiz. Demak, bu paketimizda mana bunaqa tashakkurnoma, mana bu kabelimiz. Bu kabelni man unchalik tushunmadim, qanaqa kabelligini. Adashmasam HDMI
kabel bo'lsa kerak, yana bilmadim. Mana o'zingni ko'rishingda mumkin nima narsa ekanligini. Rostdan tushunmadim. Egasiga yetkazib beramiz. O'zlari hal qilishadi. Demak, keyingi paketimizni ochamiz. Hozir bu paketimizda nima bor? Mana bunaqa telefonimiz uchun g'ilof. Huawei P8 Lite 2017 telefon uchun mo'ljallangan maxsus g'ilof. Yaxshi holatda yetib keldi. O'zini ham ko'rib turibsizlar. Demak, keyingi paketimizni ochamiz. Bu paketimizda mana bunaqa ajoyib mana ko'rishingiz mumkin keramik pichoqlar to'plami. Hozir mana buni ochib ko'ramiz. Demak, bu pichog'imizni pastavka qismi, pichoq qo'yadigan qismi va mana pichoqlarimizni o'zi. Bu maxsus mevalar archish uchun, sabzavotlar archish uchun mo'ljallangan pichoqchamiz. Mana bu esa mana keramik pichog'imizni kichkina pichoqchasi. Undan ham kichkina pichoqchasi bor ekan. Undan ham kichikroq. Mana. Undan kattaroq pichog'imiz va eng katta pichog'imiz. Mana ko'rib turibsizlar, hammasi yaxshi holatda keldi. Bu pichoqlarimiz keramikadan ishlangan. Keramika o'tmas bo'lmaydi. Buni qancha ishlatganingiz sari shuncha o'tkirlashib boraveradi. Endi mana bu pichog'imizni pastavkasini ochib o'tirmadim, lekin mana shundoq pichoq o'rnatildi. Qolganini ham terib chiqishimiz mumkin. Mana juda ajoyib, zo'r o'rnaydi. Uyda ro'zg'or uchun juda ham foydali, ancha ish beradigan, ancha yil xizmat qilishi mumkin bo'lgan pichoqlar. Juda zo'r komplekt. Xohlagan narsangizga qarab, nima archishga, nima mo'ljallashingizga, muloqot qilmoqchiligingizga qarab xohlagan pichog'ingizni tanlashingiz mumkin. Mana bunda esa mevalarni yoki sabzavotlarni postlarini osonlik bilan archish mumkin. Mana bunday holatda ishlatiladi. Yaxshi narsa, tez keldi, sifatli keldi. Mana korobkasi ham deyarli mana bu yerda hisoblamaganda hech qanaqa zarar yetmagan. Demak, keyingi paketimizni ochamiz. Hozir mana
ko'rishingiz mumkin, juda ham ajoyib, juda ham chiroyli ko'rinishga ega ajoyib proyektor. Ko'rinishiga gap yo'q. Mana bu yerda masrokasini ham sozlasa bo'lar ekan. Qoyil. Mana ko'rishingiz mumkin. Juda ajoyib ishlangan ekan. Sifatli. Hozir buni kompleksda nimalar borligini ko'ramiz, demak. Mana bu qanaqa kabel. Mana bunisi nima ekan? Bu pultimiz ham bor ekan. Elektr uchun mo'ljallangan rozetkasi va mana bunaqa yana qanaqadir kabeli bor ekan. Juda yaxshi holatda yetib keldi. Ko'rinishga ham gap yo'q. Birozdan so'ng bu proyektorimizni ishlatib ko'ramiz. Yo'q, hozir ishlatib ko'ramiz. Ishlatib, buni qanaqaligini yaxshilab demak, ko'ramiz. Hozir mana bu video proyektorimizni ishlatib ko'ramiz. Demak, bizda mana komplektimizda chiqqan mana bu HDMI kabel bor. Buni kompyuterga ulab ko'ramiz. Mana men proyeksiyamizni uladim. Hozir bu proyektorimizni mana noutbuk orqali YouTube'dan birorta video qo'yish orqali tekshirib ko'ramiz. Bu proyeksiyamiz yaxshi ko'rinishi uchun svetni o'chiramiz. Hozir demak mana qanchalik kattaligini ko'rishinglar mumkin. Buni farqiga borish taxminan 53 ekranga to'g'ri kelsa kerak yoki undan ham katta ekran uchun to'g'ri keladi. Mana juda ham zo'r ko'rsatyapti. Kachestvasiga ham gap yo'q. Mana ko'rishinglar mumkin. Proyeksiyamiz, proyektorimiz juda zo'r ekan. Qoyil. Mana proyeksiyamiz, proyektorimizni ko'rdinglar, juda ham ajoyib zo'r narsa ekan. O'zim ham mana qoyil qoldim. Juda zo'r ishlangan, ajoyib proyektor ekan. Demak, bizda yana bir ikkita narsa qoldi. Mana bu qiziqroq narsalardan mana bu avtomobillar uchun mo'ljallangan chiqindi qutisi. Juda ham ajoyib ishlangan ekan. Mana ko'rishingiz mumkin, bu avtomobilni salonda maxsus joy bor, buni o'rnatgani o'rnatib qo'yiladi va mana bu qopqog'i. Mana bu esa chiqindi qutisi uchun mo'ljallangan nima deydi, qopqog' desa ham bo'ladi. Bunday qilib narsalarni tashlab yuborsa bo'ladi. Juda ajoyib ishlangan ekan, juda zo'r ishlangan. Qoyil, ko'rinishiga gap yo'q. Mana bizda yana bitta katta narsa keldi. Hozir men buni kengroqda yoki kengroq joyda olishga harakat qilaman. Hozir videosini, hozir sizlarga uni ko'ramiz, ko'rsataman. Demak, mana bunaqa katta qutida bizga yana bitta tovar keldi. Hozir buni nima ekanligini ochib ko'ramiz. Qismlarga ajratilgan mayda qismlarga ajratib tashlangan bu narsa
3D printer. Mana ko'rishingiz mumkin, hamma qismlari joyida. Bu adashmasam. Buni terib chiqqanimizda bilamiz nima ekanligini. Mana ko'rishingiz mumkin. Hamma qismlari yaxshi holatda yetib keldi. Buni to'liq terib bo'lganimizdan keyin haqiqiy rasmlarni, videolarni ko'rasizlar. O'shanda nima narsa ekanligini ko'proq tushunib yetasizlar. Hozircha bu mana shunaqa qismlardan iborat zapchast o'rnida kelgan.